nisbatan davlatlar mana davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz mana birinchisi mana nomerga istamiz. Birinchi avtobusimizning nomeri 972. Ikkinchisiniki 396. Uchinchi avtobusimizniki 159. To'rtinchisiniki 348. Beshinchi avtobusimizning nomeri 950. Oltinchi avtobusimizning nomeri 657. Buni orqasida yana ikkita avtobusimiz turibdi, davlatimiz tomonidan qo'yilgan. Kimga agar bilet kerak bo'lsa, ekranga raqamlarimizni qo'yamiz. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mening ismim Jahongir. Mana WhatsApp orqali gaplashib, bemalol telefon qilaverasizlar. Biz mana YouTube ko'zimizni qo'yamiz. Lekin bizda telefon raqamlarimizni kesib paylab, o'zlarinikini qo'yib, men Jahongirman deb kartalarga 5000 dan pul tushira olyapti. Hech kim kartaga pul tushirmasdan mana video orqali o'zim bilan gaplashib, ana o'shanda bemalol pul tushirib bersalaringiz, biz biletni hal qilib taqlab qo'yamiz. Mana chislosiga e'tibor qilsalaringiz, mana bugun 28-10-oy. Mana ikkinchi biletimizniki ham mana 28-10-oy. Mana shunday qilib bilet taqlab qo'yamiz. Bilet olishga adashmanglar, bemalol o'zim bilan gaplashib telefon qilaveringlar. Telefon raqamlarimiz 8-965-212-98-84. O'zbekiston nomerimiz 90'lı kod bilan 617-97-43. Bemalol telefon qilaverasizlar.